Assalomu alaykum. Ma'lumingiz kim 3-8 noyabr kunlari Innovik UZ 2020 xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi onlayn tarzda o'tkazildi. Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining mazkur bayonnomasi mana shu haftalik natijalariga bag'ishlanadi. Haftalikning ilk kuni ishga tushirilgan Innovik UZ onlayn platformasi keng jamoatchilikning e'tiboriga tushdi. Ushbu onlayn platformada xalqaro interaktiv yarmarka va xalqaro innovatsion investitsion forum doirasida onlayn formatda 12 ta tadbir tashkil etildi. Tadbirlarda 115 ta mamlakatdan jami 23239 ta kuzatuvchilar qatnashib, shulardan 6422 nafari bevosita ko'rgazmani tomosha qildi. Haftalikning ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining maslahatchisi Olimjon Ubarov, Nobel mukofoti sovrindori Dan Shehtman, Skolkova jamg'armasi raisi Arkadiy Dvorkovich, Ozarbayjon Respublikasi Transport, Kommunikatsiya va Yuqori texnologiyalar vaziri janob Ramin Guluzadeh, Isroil iqtisodiyot vazirligining innovatsiyalar bo'yicha boshqarmasining rahbari Ami Appelbaum, Innovatsion zonalar xalqaro assotsiatsiyasining bosh ijrochi direktori Ebba Lund, Xitoy Xalq Respublikasining Ipak yo'li yuqori va yangi texnologiyalar zonalari assotsiatsiyasi bosh kotibi janob Jan Zhenchun hamda tadbir mezboni Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov tomonidan ma'ruzalar qilindi. Onlayn ko'rgazmada 75 ta standart va 8 ta eksklyuziv stendlardan iborat bo'lgan virtual pavilyonda jami 83 ta qatnashchilar, shu jumladan 12 ta oliy ta'lim muassasalari, 16 ta ilmiy tadqiqot institutlari, 10 ta xorijiy va 45 ta mahalliy kompaniyalari innovatsion ishlanma va texnologiyalarni taqdim qildilar. Xalqaro yarmarkaga taqdim etilgan innovatsion mahsulotlar bo'yicha mahalliy tadbirkorlar va korxonalar o'rtasida jami 564 million so'mga teng shartnomalar, shuningdek, Janubiy Koreya va Turkiya kompaniyalari bilan O'zbekiston Respublikasiga umumiy qiymati 236 million dollarga teng investitsiya mablag'larini jalb qilishni nazarda tutuvchi hamkorlik memorandumlari imzolandi. Innovik UZ 2020 doirasidagi Rossiyaning Yevroosiyo injiniring kompaniyasi bilan hamkorlikda 1-chi World Youth Innovation Forum 2020 xalqaro yoshlar innovatsion forumi onlayn tarzda tashkil etildi. Forumda AQSh, Germaniya, Xitoy Xalq Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi, Nepal va Qozog'iston kabi mamlakatlardan jami 24 nafar xorijiy ma'ruzachilar ishtirok etdi. 3 kun davom etgan forumda umumiy hisobda 5100 nafarga yaqin yoshlar qatnashdi. Ekspertlar va mutaxassislar tomonidan yosh tadbirkorlarga taqdim etilgan g'oya va takliflarni takomillashtirish bo'yicha tavsiyalar berildi. Haftalik doirasida International Robotics Challenge xalqaro robototexnika musobaqasi ilk marotaba onlayn formatda o'tkazildi. Unda 11 ta davlatdan 200 ga yaqin yoshlar ishtirok etdi. Bular Janubiy Koreya, Gruziya, Ozarbayjon, Afg'oniston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiya, Malayziya, Meksika va boshqa davlatlardir. Musobaqada Stay Away from Heaven, Chimney va Build the Future yo'nalishlarida o'tkazilib, g'oliblar egallagan o'rinlari bo'yicha sertifikat hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Build the Future yo'nalishining ikkala yosh toifasida ham birinchi o'rinni O'zbekiston vakillari egalladilar. Innovik UZ 2020 doirasida Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilingan ilm, fan va taraqqiyot mavzusidagi eng yaxshi jurnalistik maqolalar tanlovi g'oliblari taqdirlandi. Tanlovda 4 ta yo'nalish bo'yicha jami 12 nafar g'olib va sovrindorlarga pul mukofotlari va esdalik sovg'alari topshirildi. Haftalik doirasida innovatsion g'oyalar yetakchisi Ko'krak nishonining 2020 yilgi g'oliblari ham taqdirlandilar. Tanlovda respublika miqyosida 428 ta loyihalar ko'rib chiqilgan bo'lib, respublika komissiyasi a'zolari tomonidan har bir hududdan eng munosib 14 nafar nomzodlar g'olib deb topildi va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Haftalik doirasida o'tkazilgan xalqaro innovatsion investitsion forumda 25 dan ortiq xorijiy va 10 dan ortiq mahalliy spikerlar qatnashdi. Forum texnologiyalar transferi, sun'iy intellekt, energetika, ilm-fan va xalqaro reytinglar kabi 6 ta yo'nalishdagi konferensiya, davra suhbati va seminar-trening shaklidagi tadbirlarda davom etdi.
Osiyo va Tinch okeani texnologiyalar transfer markazi tashkilotining COVID-19 pandemiyasining yechimiga qaratilgan innovatsiyalarning yangi paradigmasi mavzusidagi hududiy virtual seminari tashkil etildi. Mazkur seminarda 7 xorijiy va 5 ta mahalliy spikerlar qatnashdi. COVID-19 pandemiyasining ko'lami va ta'sirini hisobga olgan holda seminar Osiyo Tinch okeani mintaqasidagi muammolar, strategiyalar va ilg'or tajribalar bilan o'rtoqlashish va muhokama qilish uchun platforma vazifasini o'tadi. Haftalik voqealari ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda keng yoritib borildi. Xususan 15 ta mahalliy elektron ommaviy axborot vositalarida 60 ga yaqin maqola, xorijiy internet ommaviy axborot vositalarida 30 ga yaqin materiallar, bosma ommaviy axborot vositalarida 15 ga yaqin maqola chop etildi. Tadbirda 9 ta mahalliy telekanal tomonidan 50 ga yaqin telematerialar tayyorlandi. Facebook ijtimoiy tarmog'ida 20 ga yaqin materiallar chop etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda 300 ta fotomaterialar joylashtirildi. O'zbekiston 24 telekanali tomonidan 3 marta onlayn translyatsiya tashkil qilindi va jami 15 ta reportajlar tayyorlandi.